Tezkor va muhim yangiliklar o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq kanalimizga podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, tezkor xushxabar. Endi har oy 500 ming so'mdan pul beriladi. O'zgalar parvarishiga muhtoj nogironligi bo'lgan 18 yoshgacha bolalarning parvarishi bilan band bo'lgan bolaning qonuniy vakiliga har oyda 500 ming so'm miqdorida parvarishlash nafaqasi beriladi. Bunda parvarishlash nafaqasini to'lash va yetkazib berish xarajatlari respublika budjeti mablag'lari hisobidan qoplanadi.